أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Her vaqtdagıcha bugungi o'tirish da ana shulay izgi duo bilan boshlanib ketdi. Birinchi yillarda klubning o'tirishi Tatar madaniyat o'zagining tomosha zalida o'zgan bo'lsa, hozir ani masjid madrasalarda, kafe restoranlarda mo'l ustallar ortida o'tkaziladi. Klubga negiz soluvchi ham uning ishini izlikli ravishda uyushtiruvchi Tibakning tanilgan jamoat ishliklisi Hojiya Osiyapa Mulukova. Shunday zo'r shodliqli bugun biz sizin bilan majlisga yig'ildik. Bizning endi uyushmamiz shunday uyushma xotin qizlardan turib 14-yilda tuzilgan. Onun safında 7-8 kişi var. Hojiyalar klubining bugungi o'tirishi Ulyan shaharining Sultongaray masjidida o'zi. Masjid qarshısındagi madrasa muallimasi Xaniyapada yangi hojiyalarni izgi amal qilib qaytuvlari bilan qutladi. Fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Her barchagizga da Allohning rahmati bo'lsin. Qilgan hajlarimiz, mana shu uchrashuvlarimiz har barchasida vag'izlardan bo'lib, Alloh taolam rozi bo'lib qolganlardan Rabbim birolar. Bizning bu uchrashuvimiz bir kishigina bu ishni ishlay olmaydi. Bizning bu uchrashuvimiz bizning bitinimiz biz Tatar musulmon xotin qizlari. Bu yil Umra hojidan qaytgan Fulyapa Aqsanova da hojda olgan ta'sirlari bilan o'rtoqlashdi. Ular haqida so'laganda ko'zlari yoshlanadi. Men de umishim senida zo'r hajga borganim Alloh taolaning rahmati bo'lsin. Qaramay boyga da yaramay, yarlıga da yaramay ketganiga da men bir yedek kadar inamay güzelligizde talqatın Alloh taolo meni shu qatli surladi. Meni şu nitegen aşuşa ditken baxtni her birizge nasip etsin. Biz bitinizge dua qildik. Klubda shunday tartib. Birinchi bo'lib yangagina hojdan qaytuvchilar chiqish yasay. Bu rayoni Qirqsadaq ovulida tug'ib o'sgan, g'imir bo'yi Ulyanskida xizmat etgan Guzaliapa Sag'ironing da turmushdagi eng zo'r xiyoli hoj qilib bo'ladi. U bu yil turmushga oshgan. Guzaliapa Umra hojina boru baxtına erishgan. Bir günde o'zimizcha so'radik, dilimizga tinchlik, so'g'ishkina bo'lmasin deb kenintinin şu dığanı dilimizden düşürmedik. Şuna göre indi men sanayman meni любой musulmon kişisi hajga bargach ul günahını sırı başlasa özünden tutuna sırarga günahını gafu et, onları bütün yakınlarımızın günahını gafu et, özünün keng rahmetin bilen bütün musulmanlarının günahını gafu et deyip sırı bizinde o tilagende indik sami zor eşindi ol ilibizge tinchlik sırao. Hojda bo'lib qaytuvchilarning har birisi de onda bargach birinchi bo'lib ilga tinchlik, dunyolarga iminlik sırab, so'g'ishlar bo'lmavini tilaylar. Elgi izgi tilaklar bugungi kunda tag'in da aktual yang'iray. Kim aytmishli, farishtalarning amin degan vaqtına to'g'ri kelsin.